Aya. Ha? Ana kecha ammam borib bitib aytdi. Ana ayang nima ichyapti? Menga deydi, ana shu narsasidan oyt, men ham ana olib keltiring. Ayang sendan ham yosh bo'lib ketibdi deb aytdi. Aytdingmi? Yo'q, aytmadim. Aytsang joningni olaman. Ammangga hech balani aytib o'tirma. Tushundingmi? Aya, Uloq o'zini aytsin. pulini sotib oladi. Qayoqdan topsa topib bersin. Keyin kecha kuni xolamga berib beraman degan ekansiz. Ana shuni. Ha, xolamni qayerda ko'rding? Xolamni? Telefon qildimi senga? Ha. O'l, men telefon zararda o'chib qolgan. Telefon qilolmaganda. Bo'lmasa xolangga aytib ber. Qara. Ona xitoy narsalari borda, mana kokteyllari borda, ozishiga. Berib beraman, olib borib berasan. Mana qara, mana drayn effektlari, mana toza yaxshi narsa. Ichlarni, ana yog'larni eritadi. Mana ularda esa ichsa, ana qornini to'q tutadi, tushundingmi? Ovqatdan oldin yo keyin ichib o'tirmasin, shuni yesa bo'ldi. Ovqat yeyish shart emas, qornini to'q tutadi mana. Qara, mana uning ikki xili bir kollagenlari bor. Mana uning mana sariq kollagen, keyin buni qizil kollageni bor. Yoshartiradi bu. Shuning uchun ham menga hamma nima yoshsiz deb so'raydi-ku, shuni ichib yosharib beraman-da. Erta sen ham erga tegsan, qarishni boshlasak, mana ulardan beraman, sen ham ichasan. Hozir senga oshim kerak emas. Hali yoshsan. Shularni olib borda tez borib shipillab. Borib berib. Oyim ham sig'ilamasmi? Oyingmi? Oying ikki, ha, bo'ladi, ikki qatlarga ham bo'ladi. Bu tabiiy, hamma narsasi tabiiy. Hech qanaqa zarari yo'q buning. Mana men shipillab ichyapman. Hech kimga aytib o'tirma. Ammanglarga aytsang qora, lekin ko'zingda o'yaman qiz, tushundingmi? Ana buning ichida ana mallachasi bor ekan. Shunimiz nima edi? Qizil cho'pchasi bilan ichar ekan-ku. Ha, uma keyin aytaman. Ana shundan ichdim-da. Ha, sen ichdingmi? Ha, u yaxshi ichgan bo'lsang. Lekin hammasini ichib qo'yma, qimmatga olganman uni. Hali kerak menga. Bo'lag'a tez-tez borda qayt. Erta kunda kech chiqmasdan bo'ptimi? Bo'pti. Orzi. Ha, ya. Men qara. Mana uni qara, bitib mana deb sindiradi-da, mana cho'pchasi, shuni tiqib ichib beradi. Bu yoshartiradi, tushundingmi? O'zim ichib ketsam bo'lmaydi. Yo'q, bitta olib bor, yana mendan ham battar yosharib ketmasin. Bu kimga bu? Shu ana qiziga-da ikki qatga shuni ichadi. Bolasiga ziyon. Yo'q, hech qanaqa ziyoni yo'q. Ziyoni yo'q. Ya, men kallamda ortasan. Mazza qilib ichaversin. Ha, bo'pti.